Oka, qachondan beri so'raysiz, kelishi bilan, tayyor qilishimiz bilan men sizga ko'rsatib beraman deyman-ku, lekin hech bir tayyor bo'lgan holatini sizga video qilib bera olmayapman. Gentrani ayribaki otgan holatida xohlasangiz, anaqa tayyor koja qilingan versiyasi, chok tushirilmagan versiyasi ko'rishingiz mumkin. Mana bu RS yozuvlari yo'q. Bu zavodskoydagi bir xil. Biraz bu sarg'ayib ketmaydigan, xudo xolasa, mana ana yaltirab ketmaydigan versiyasidan bor. Gentrani ayribaki otgan bo'lsa, misol uchun o'ziniki $300 turadi. Mana shu holatini sizga agar otgan bo'lsa 750 ming so'm zaminga, otmagan bo'lsa 550 ming so'm zaminga. Bu yoqda xohlasangiz mana bunaqa chok tushirilgan variantidan ham bor. Chok tushirilgan varianti ham kimlargadir qiziq. Hamda RS airbag degani ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Uni ham, buni ham farqini. Bunda bunisida umuman chok yo'q edi, bunisida choki bor, RS yozuvi bor. Narxi bir xil. Sizniki agar otgan bo'lsa zaminga 750 ming so'm. Agar faqat usti prosta yomon bo'lib ketgan bo'lsa 550 ming so'm zaminga. Stonovkasi alohida. Tomodan kevrasiz, Gentra Lacetti haydaydigan tanishingizga yuborib qo'yasiz. Bu narsani siz so'rayotgan obunachilarimiz ko'raydi. Eskidan o'z sotuvga chiqarganmiz. Ham o'z karpetkam o'zi nechta turadi deydigan bo'lsangiz, karpetkam o'zi sizda otgan bo'lsa, yangi olmoqchi bo'lsangiz $300 turadi. 5 barobar, 6 barobar arzoniga zafir o'sha narsani ishingizni bitkizsangiz bo'ladi. Aloqaga chiqib kevrasiz, aka.